Jahondagi so'nggi vaziyat. Ukraina qurolli kuchlarining harbiy havo kuchlari qo'mondonining iste'fosi F-16 qiruvchisi halokati bilan bog'liq emasligini aytdi. Rustem Umerovning so'zlariga ko'ra, Ukraina hodisa yuzasidan tergov olib bormoqda. Men buni almashinuv deb atagan bo'lardim. Bular ikkita alohida masala. Ushbu ikkita holatni bir-biriga bog'lamaslik kerak. Biz shuningdek hamkorlarimizni ham F-16 qiruvchisi halokatini tergov qilishda ishtirok etishlariga ruxsat berdik. Ular halokatni biz bilan birgalikda tahlil qiladi va tekshiradi, deya izohladi Ukraina mudofaa vaziri. Rossiya Ukrainaga qarshi keng ko'lamli urushni boshlaganidayoq Daniya F-16 qiruvchilarini Kiyevga yuborishga tayyor edi. Daniya bosh vaziri shunday fikr bildirdi. Lekin bu qarorning qanchalik to'g'ri bo'lishi borasida munozaralar tufayli biz buni darhol amalga oshirmadik, deya fikrini izohladi Daniya bosh vaziri. Ukraina Kiyev hamda Moskva o'rtasida 98 yildan beri mavjud bo'lgan maxfiy telefon aloqasini uzdi. Ukraina hukumatining Oliy Radadagi vakili. Ukrainaning Kursk viloyatidagi amaliyoti qonuniydir va bu Kiyevning o'zini himoya qilish huquqiga kiradi, dedi NATO bosh kotibi. Ukraina o'zini himoya qilish huquqiga ega. Xalqaro huquqqa ko'ra bu uning chegaralarida to'xtamaydi, deya fikr bildirdi NATO bosh kotibi. AQShning sobiq rahbari Donald Trump Rossiya bilan munosabatlarni yaxshilashni to'g'ri yondashuv deb hisoblaydi. Rossiya bilan til topishish yomon emas, yaxshi yondashuv. Bu mantiqan to'g'ri bo'ladi, dedi u Pensilvaniyada so'zlagan nutqida. Wall Street jurnali: xavfsizlik nuqtai nazaridan Biden ma'muriyati Kiyevga yuborilgan harbiy texnika, jumladan F-16 samolyotlarini ta'mirlash uchun amerikalik texniklarni Ukrainaga yuborishdan bosh tortdi. Yevropa ittifoqining Ukrainaga harbiy yordami 43,5 milliard yevroga yetdi. Bu haqida Yevropa ittifoqi diplomatiyasi rahbari ma'lum qildi. Yevropa ittifoqining Kiyevga bergan fuqarolik yordami taxminan 100 milliard yevroni tashkil etdi, deya qo'shimcha qildi Josep Borrell. AQSh iqtisodi xavf ostida. Elon Musk, amerikalik milliarder, Qo'shma Shtatlar tezlik bilan inqirozga yaqinlashayotganini va bunga inflyatsiyaning o'sishiga olib keladigan haddan ortiq xarajatlar sabab bo'layotganini ma'lum qildi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Dmitriy Kuleba: Polsha yerlarining bir qismi Ukraina hududlaridir. Polsha bosh vaziri Kulebaning gaplariga javoban Ukraina Varshava roziligisiz Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lmasligini aytdi. Ukraina Polshaning roziligisiz Yevropa ittifoqiga a'zo bo'lmaydi, deb tahdid qildi u. Ukraina tashqi ishlar vazirligi Mo'g'ulistonni Putinni hibsga olishga chaqirdi. Ukraina tomoni Mo'g'uliston hukumati Vladimir Putin harbiy jinoyatchi ekanligidan xabardor bo'lishga umid qiladi, deyiladi departament bayonotida. Departament shuningdek xalqaro jinoyat sudi Putinni ukrainalik bolalarni Rossiyaga noqonuniy ravishda majburan o'tkazishda gumon qilib, hibsga olishga order berganini va Mo'g'uliston bu sudning qarorini tan olganini eslatdi. Shvetsiya bosh vaziri o'rinbosari Ebba Bush: Islom shved qadriyatlariga moslashishi kerak. Integratsiya qilinmagan musulmonlar mamlakatni tark etishlari kerak. Bu yerda boshni kesish, ayollarni toshbo'ron qilish va shariat qonunlariga o'rin yo'qdir, deb ma'lum qildi u.